Fermachi qaynona, yaylovdamisiz, qarang. E, cho'pon kuyov, keling. Qo'yxonalar tinchmi? Oling bu qo'yingizni, o'sha kuni mol bozorda qorong'iga aldab o'tkazib yuboribsiz-da menga. Faqat yotadi, och qolsa baqiradi. Kecha yem xashak yegandan keyin oxirini tozalamay qo'ygan bu. Sal qattiq gapirsa shoxlaydi o'zicha. Men nima qildim sizga? Ana boshlayapti yana. Poda bilan yurgisi kelmaydi, alohida o'tov qilib chiqaylik deydi. Alohida o'tov qilib o'tov bormikan? O'shani aytaman-da, 15 kunda bir tuyoqlarni bo'yayman deydi, junlarni bo'yayman deydi bu. Oling, bog'lang, men o'zimga boshqa qo'y topaman. E, to'xtanglar, molxonaga kiringlar, gaplashamiz. Cho'pon kuyov, men sizga bu qo'yni oling deb yalinganim yo'q. O'zingiz shifon tagiga kelib yotib olgansiz. Shu qo'yingizni bermasangiz, bo'rni yoniga chiqib ketaman deb. Oldimingda uydagilar bilan kelib tishigacha tekshirib olgansizlar. Och qolsa baqirarmish. Och qolmasin, beda makka poya bilan ta'minlab qo'ying. Shoxlay deymish. E, kuyov, daraxt bo'lmasa shamolni chiqimillamaydi. Kecha Jefferson Lopesga layk bosib keldi. Nima? Voy, voy, hali sharmanda. Voy, beting qursin. Hali dumbasi katta qo'ylarga qiziqadigan bo'lib qoldingizmi siz? Man san qo'y desam, sen козёл ekaning-ku. Hozir dadasi kelsachi, qo'lingizdagi tayoqni boshqa maqsadda ishlatadi. Uyat, kuyov, uyat, Ha, uyat. biz ham turaylik, qani ish bor edi. Qani, chertaklaring to'la o't bo'lsin, sizlarni ko'ra olmaganlar ko'rsin. Ha. Qo'zichoqlaringiz ko'p bo'lsin, o'tovlaringiz xon saroydan bo'lsin. Qabatimni silay, yorini yuzi.